Bismillahirrahmanirrahim. Parvardigorimizga hamd sanolarimiz, shukronalarimiz bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Aziz hamyurtlar. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va lanabluwannakum bi shay'in minal khawfi val ju'i va naqsin minal amwali val anfusi val thamarot va bashshiris sobirin." Sadaqallohul azim. Albatta biz sizlarni qo'rqinch bilan, ochlik bilan, molingizga, joningizga, hosilingizga nuqson yetkazishlik bilan imtihon qilamiz dedi Alloh. Shundan ko'rinib turibdiki, bu dunyoning o'zi sinov dunyosidir. Inson hayoti davomida turli tuman holatda sinalar ekan. Yaxshilik bilan sinalar ekan, kasallik bilan, muhtojlik bilan, rizqida torlik bilan sinalar ekan. Mana shunday sinovlik kunlarda mu'min musulmon banda dinimizning ta'limoti, payg'ambarimiz alayhi salomning tavsiyalariga amal qilmoqligi lozim ekan. Mana shunday sinovlik kunlarda o'zining haqqiga va o'zgalarning haqqiga duoi xayr qilishligi lozim ekan. Chunki bu payg'ambarimiz alayhi salomning tavsiyalari ekan. Keyin Allohga tavakkal qilishlik. Razzoq Parvardigorimiz yaratilgan mahluqot va mavjudotlarni rizqini yetkizib berishlikni o'z zimmasiga oldi. Bas shundoq ekan, biz xavotirga tushmasdan, vahimaga tushmasdan Parvardigorimizdan faqat yaxshilikni so'rab umid qilib turishligimiz kerak ekan. Keyingisi ehtiyot choralarini ko'rishlik. O'zini ham, o'zgalarni ham ehtiyot qilishlik bu payg'ambarimiz alayhi salomning tavsiyalari ekan. Mana shunday sinovli kunlarda mu'min musulmon banda yuqoridagilar bilan bir qatorda vahimaga tushmasligi ham o'ta muhim ekan. Buyuk baba kalonlarimizdan bo'lgan Abu Ali ibn Sino shundoq dedilar. Vahimaning o'zi yarim kasallikdir. Xotirjamlik yarim sog'likdir. Sabr esa shifoning boshlanishidir dedilar. Mana azizlar, muhtaram yurtboshimiz ham bu borada o'zlarining murojaatlarini qilib o'tdilar. Ta'kidladilarki, xalqimiz jipis bo'lib o'zaro hamjihat bo'lib birdam bo'lsalar, bunday sinovlarni oson yengib o'tishligimizni ta'kidladilar. Shifokorlarimiz tomonidan, tibbiyot sohalarining mutaxassislari tomonidan shaxsiy ozodalikka rioya qilishlikni takror-takror eslatildi. Bu esa bizni dinimizni ta'limotlari edi. Chunki payg'ambarimiz alayhi salom "An-nazofatu minal iymon" poklik iymondandir dedilar. Qachonki biz poklikka, ozodalikka rioya qilsak, duoimiz ijobat, ibodatimiz qabul, ishimizda esa baraka bo'lar ekan va mana shunday illatlardan xalos bo'lishligimiz oson kechar ekan. Muhtaram yurtboshimizning murojaatlaridan ta'sirlanib, muftiy hazratlarini fatvolarini e'tiborga olib, hamyurtlarimizning ichida nafaqat narx-navoni me'yorda ushlab turishlik, balki xalqimizning ehtiyoji uchun keraklik bo'lgan bu oziq-ovqat mahsulotlarini xayriya qilib ihson qilgan hamyurtlarimiz ham chiqdilar. Bularni haqqilariga biz duoi xayrda bo'lamiz. Parvardigorim qilayotgan bu xayrli ishlari uchun ajr mukofotlarini o'zi ko'paytirib bersin. Demak, aziz hamyurtlar, biz Parvardigorimizdan panoh so'rab, yurtboshimizni murojaatlardagi ta'kidlab o'tgan har bir so'zlarga mahkam tutgan holatda amal qilsak, inshaalloh bu kunlardan eson omon tez kunlarda xalos bo'lar ekanmiz. Alloh taolodan bemorlarimizga shifo so'rab qolamiz. Xudoyim bu sinovli kunlardan osonlik bilan o'tishligimizni nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.